Müslüman dünyası özünün büyük şairleri bilen hem meşhurdur. Adette mezkur şairler özlerinin yüksek manevi eserleri bilen dank taratgarlar. Dünyada Müslüman şairler hakkında söz ketgeni de pur hikmet. İnsanını yüksek ahlaki ve manevi çokkularga çarlavcı şiiri eserler hakkında söz ketişini hamma düşünüp kalgan. Ama bazı hallarda edebi dünyada İslami edebiyat hakkındaki tasavvur buzuldu. Hamma Umar Hayyam rubayileri deb atalmış şiiri eserler hakkında keng miqyosda gapira boshladi. U rubayiler dünyanın ko'plab tillariga tarjima qilindi. Hamma joylarda o'qila boshlandi. U rubayilarga mashhur bastakorlar kuy bastalab, xonandalar qo'shiq qilib aytishdi. Mazkur rubayilarning odamlarni o'ziga rom qilishining asosiy sababi ularda mayxo'rlikni madh etilishi va unga da'vat qilinishi. Hayotlik chog'ida maza qilib iloji boricha lazzatlardan bahramand bo'lish va bu borada hech kimga hech narsaga e'tibor bermaslik kabi narsalar edi. Shu bilan birga bu ruboiylarda kufr, dahriylik va bir qancha buzuq mazhablar mafkurasi ham o'z o'rnini olgan edi. Mazkur mafkuraga berilgan va ayshu ishrat mayxo'rlikka moyil kishilar Umar Hayyomdek katta ustoz topganlaridan xursand bo'lib, uning shuhratini o'z maqsadlari yo'lida ishlatar edi. Bu beodoblikka qarshilar esa Umar Hayyomni kofir, dahriy, botiniy, shariatni oyoq osti qiluvchi deb fatvo chiqarishar edi. Uchinchi bir toifa esa Umar Hayyomdek odam bunchalikka bormaydi. U sufiylik mazhabida ekan. Yozgan she'rlari ramziy, buni tushunish uchun alohida tayyorgarlik kerak deyishar edi. Ammo bu fikrga hech kim e'tibor bermas. Hamma islom dini belgilagan chegaradan chiqqan shoir topib olganidan xursand bo'lib, uni ko'klarga ko'tarib maqtash bilan birga Umar Hayyom ruboiyati deb nomlangan asarlarni keng tarqatishga, ulardagi chaqiriqlarga amal qilishga oshqor edi. Shu bilan birga islomiy odob axloq doiralari parchalanib borar edi. Bu ruboiyat eski Sovet imperiyasida ham keng targ'ib qilindi, qayta-qayta chop etildi. Chunki bu jamiyat dunyodagi eng aroqxo'r jamiyat edi. Ruboiylardagi mayxo'rlik mavzui ularga juda yoqar edi. Shunday qilib, aroqxo'r jamiyatning eng aroqxo'r shoirlari Umar Hayyom ruboiyati deb atalmish asarlarni turli tillarga, jumladan o'zbek tiliga ham tarjima qilishdi. Hech kim bu ruboiylar haqida jiddiy o'ylamas, ilmiy asosda bahs qilishni xayoliga ham keltirmas edi. Ammo vaqti yetib ana shunday inson ham topildi. Bu inson bizning ulug' vatandoshimiz Alloma Abu Nasr Mubashshir Taroziy edilar. U kishi birinchi bo'lib bu ruboiyat Umar Hayyomniki emas, balki boshqalar tomonidan to'qilib u kishiga nisbat berilgan deb chiqdilar va bu fikrni Kashful Lisam an Ruboiyati Umar al-Hayyom, ya'ni Umar Hayyom ruboiylaridan pardani ochish nomli kitoblarida ilmiy asosda bayon qilib berdilar. Alloma Taroziy bu kitobni hijriy 1375 sana 13-cü Cümadis Sani 1956 yıl 20 yanvar Pəyşəmbə günü yazıb bitirgərlər. Üküşü Umar Hayyam haqqıda əvvəl əytirgən fikirlərgə etibar bermək, onun hayatı və fəaliyyətini əvvəl başdan əsasi və haqiqi mənbələrdən orqanib çıxıb, Umar Hayyamını məşğur qırgən rübayilər 12 eməsliqini isbat qırgərlər. Əbülfətx Qiyosiddin Umar ibn Ibrohim Hayyom Naysaburi bilan ham asr, ham dars bo'lgan va undan keyin yashagan barcha tarixchi va olimlar, jumladan uning shogirdi Abul Hasan Ahmad ibn Umar ibn Ali An-Nizomiy Al-Aruziy Samarqandiy o'zining chor maqola asorisida Shamsuddin
Muhammed ibn Mahmud Şahr-ı Ruzi, Nuzhatul Arvah ve Ravzatul Afrah eserinde, Zahiruddin Bayhaqi Hukama'ul İslam kitabında bu kişinin takva bilen yaşab, akıbeti yakşı hayat ötkezgarları, ulu ve muhtemel bir insan ekenliklerini takitleşken, Umar Hayyam katta ilim egesi, felakiyat, riyaziyat, tıp gibi ilimlerde o zamanesinin peşkademi bulgen, meşhur İngiliz tarihçisi Gibbon ve Nemis alimi Karl Brockelmann, Umar Hayyam tüzgen takvim, kalender, hozirgi amaldagi Grigoriy kalendaridan afzal ekanini tan olishgan. Shuningdek, boshqa ilmlarda ham Umar Xayyom nodir asarlar yaratgan. Kashful Lisan kitobi muallifi Alloma Taroziy hazratlari yuqorida zikr etilgan dalillarni o'z kitoblarida aniq hujjatlar bilan isbotlab keltiradilar. U kishi shu bilan birga Umar Hayyam hayatı ve icadı hakkında malumat vergen. Onga asırdaş ve keyin yaşagan alimlerden bir artası, onun şair bo'lganini ve rubayiler yazganini zikir qilishmaganini hem mazkur namalum rubayiyat Umar Hayyamniki emasligiga dalil qilib keltiradilar. Alloma Taroziyning fikricha Umar Hayyam boş vaqtlarida ko'ngil yozish uchun she'r mashq qilib ko'rgan bo'lishi mumkin. Lekin asosiy ishi shoirlik bo'lmagan. Taroziy hazratlari mazkur rubaiyat Umar Xayyomniki emasligiga yana boshqa dalillar keltiradilar. Umar Xayyom o'z davrining eng mashhur kishilaridan bo'lgan va podshohlar, amirlar, ulamolar, fuzalonlar bilan doimo birga bo'lgan. Demak, agar unga nisbat berilgan ruboiylarga o'xshash biror narsa yozgan bo'lsa, darhol hammaga mashhur bo'lar edi. Islomga g'ayratli kishilar esa buni e'tiborsiz qoldirmasdan raddiya berar edilar. Halbuki Aruziy Samarqandiy, Allomai Zamaxshariy, Qozi Nasaviy, Imom Abu Hasan al-G'azzoliy va xususan Hujjatul Islom Imom Abu Hamid G'azzoliy kabi kishilar İslomga futur yetkazadigan har bir fikrni qattiq tanqid ostiga olishlari bilan mashhurlar. Ular Umar Xayyom bilan birga yashab, munosabatda bo'lganlar va u kishi haqida faqat yaxshi gaplarni aytganlar. Alloma Taroziy hazratlari Umar Xayyomning pokligini, ruboiyat unga nisbatan tuhmat ekanligini isbotlash uchun yana bir kuchli dalil keltiradilar. Umar Xayyomning haqiqiy fikri, falsafasi va aytgan gaplarini ishonchli manbalardan keltirib, ular ruboiylarda kelgan fikrga tamomila zid, balki sof islomiy fikrlar ekanini isbot qiladilar. Tabiiyki, unday bo'lsa, qanday qilib Umar Xayyom shoir sifatida tanilib, ruboiyati butun dunyoga mashhur bo'lib ketgan degan savol paydo bo'ladi. Bu savolga Alloma Taroziy o'z kitoblarida javob beradilar. U kishining yozishlaricha Umar Xayyom haqida birinchi bo'lib milodiy 1700-yili ingliz olimi Oxford Darul Fununing ustozi Thomas Gait, keyinroq von Gomer Birgestel va Meme Nikolislar yozadilar. Milodiy 1856 sanada İngiliz shoiri Edward Yeats Gerald 70 ta ruboiyini tarjima etib nashr qilganidan so'ng bir qancha omillar sababli hammaga mashhur bo'lib ketdi. Gerald bu tarjima haqida o'z ustasi Gowerga yozgan maktubida "Mana bu ruboiylarni o'z aslidagi tarjima qilmadim. Ba'zi juziyatlarini saqlab qolgan holda bir-biriga aralashtirib o'zgartirdim" deb ta'kidlaganini ham Alloma Taroziy keltiradilar. Bu tarjimaga g'arbda shunday ahamiyat berildiki, u barcha yurtlarda qayta-qayta chop etildi. U ruboiyatni asl deb qabul qilindi. So'ngra arab, urdu, turk va boshqa sharq tillariga ham inglizchadan tarjima qilindi. So'ngra Umar ibn Ibrohim Naysaburiyga
zamondosh va u kishining hayoti haqida ma'lumot to'plagan olimlarning asarlaridan iqtibos keltirib, Umar Xayyom aslida Umar Xayyomi ekanligi, Xayyom emas, Alauddin Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Xalof al-Xurosoniy nomli fors shoirining laqabi ekanligini ta'kidlaydilar. Xuddi shu joyda charkashlik bo'lgan bo'lsa kerak, deydilar. Umar Xayyom o'z davrida botiniylarga qarshi qattiq kurash olib borgan hukmdor Nizomul Mulkning yaqin do'sti edi. Ushbu e'tibordan botiniylar undan o'ch olish maqsadida turli ruboiylarni yozib, Umar Niso buyruqiga nisbat bergan bo'lishlari mumkin, deydilar. Bu fikrning dalili sifatida ruboiylarning eng qadimiy qo'lyozmasini nashr qilayotganlarning o'zlari tan olishlaricha, ushbu kitob Umar Xayyomning vafotidan so'ng 350 yil keyin yozilgan ekanini eslatib o'tadilar. Demak, g'arblik sharqshunoslar siyosatning ajralmas bir qismi sifatida madaniy mustamlaka usulida aslini tayini yo'q ruboiylarni olib Umar Xayyomga nisbat berganlar va shu yo'l bilan kishilarni islomdan uzoqlashtirishga, fisq va fasodga boshlashga uringanlar. Hozirgi kunda Britaniya kutubxonasi muzeyida Gerald tarjimasining 153 xil nashridan namunalar qo'yilgani ham ularning bu ishga qanchalik ahamiyat berganlarini ko'rsatib turibdi. Ana shunday bir paytda Alloma Tarozi hazratlari Kashful Lisam an Rubaiyati Umar al-Hayyom kitobini yozib chiqishlari o'z davridagi jamoatchilik fikri, olim va shoirlar, tarixchilar, sharqshunoslar, qolaversa madaniy mustamlakachilik siyosatiga qarshi katta inqilob edi. Muallifning o'g'illari doktor Abdulloh Mubashshir Taroziyning aytishlaricha, otalari bu kitobni yozishdan oldin Qohiradagi ilmiy anjumanlardan birida xuddi shu mavzuda ma'ruza qilganlar. U kishi gaplarini tugatganda hamma jim turavergan. Chunki ma'ruzachini qo'llaylik desa, u hozirgacha bo'lgan gaplarga butunlay teskari gaplarni aytdi. Tanqid qilaylik desalar, hujjatlari shunchalik kuchlikki, unga qarshi og'iz ochib bo'lmaydi. Faqat boshqa yerda qilingan ikkinchi ma'ruzadan keyingina Alloma Taroziyni qo'llay boshladilar va u kishidan bu borada kitob ta'lif etishni iltimos qilishgan. Alloma Tarozi kitoblarining nashr etilishi islom olami madaniy hayotida katta voqeaga aylandi. Ko'pchilik u kishini qo'llab kitoblar, maqolalar yozdilar. Eronlik mashhur adabiy tanqidchi olim Ali Dashti, Ustoz Said Al-Amudi, Ustoz Anwar Jundi, Ustoz Abdullatif Al-Jawhari va boshqalar shular jumlasidandir. Ba'zi olimlar Alloma Taroziyning Kashful Lisam an Rubaiyati Umar al-Hayyom kitobini yangi asrdagi islomiy uyg'onishga sabab bo'lgan 30 kitobning biri deb hisoblaydilar. Ilmiy tajribalar ham Alloma Taroziyni qo'llab chiqdi. Qohirada chiqadigan Al-Ahram ro'znomasi o'zining 1978 yil 6 dekabr sonida Londondagi Umar Xayyom rubaiyati qo'lyozmasi soxta ekan degan xabar bosib chiqdi. Xabarda quyidagilar bayon qilinadi. Ilmiy tekshirishlar Londondagi Cambridge Darul Fununida saqlanayotgan Umar Xayyom rubaiyati deyilgan qo'lyozmalar soxta ekanligini isbotladi. Bu qo'lyozmalar milodiy 1200 sanada yozilgan deb e'lon qilinar edi. Ko'p yillardan beri ilmiy izlanishlarga asos hisoblanar edi. Endi esa faqat 100 yil avval yozilganligi ma'lum bo'ldi. Cambridge Darul Fununi bu qo'lyozmalarni ularni Erondan topgan marhum ustoz Arthur Arbortistan sotib olgan edi. Vallohu a'lam.